Assalomu alaykum. Anglayotganinglar Türmə xatirləri Məhbus ruhlar. Avtori Abduvali Ayub. Sizni yiqitmaymiz. Liudavandagi qamoqxona Qashqar va Tangirtog'dagi qamoqxona bilan asosan o'xshash edi. So'roqxona darasidan uzum baranglari va qizil gullarni ko'rgili bo'ladi. Qaraganda bu jahannamning bog'larini Uyg'urlar loyihlagan bo'lsa kerak. Ayni chaqda bog' barangliq uylarda yashaydigan Uyg'urlardan chiqqan shu loyihlaguchilar bir kunlarda mushu gullarga yiroqdan bir qitim uzoqroq qaravlash uchun tayoq yeyishga rozi. Bu yerda hamisha qiynoq va haqoratga uchraydigan Uyg'urning qamiladiganligini o'ylab boqqan bo'lg'aymidi? Uzum tikkan, barang yasagan, gul tergan shu kishi guliga, go'zallikka havaslanadigan, lekin puriyolmaydigan, uzumlarni g'ilpalla ko'rib qoladigan, lekin yaqinmu borolmaydigan qarindoshlarining bir kunlarda to'p-to'p tutib kelinib, bu qamoqlarni to'ldirdiganligini tasavvur qilgan bo'lg'aymidi? Sapaq-sapaq uzumlar derazadan marab turgan bir so'roqxonadan chiqib, uzun va yo'ruq koridorda yo'ruqlikdan qorong'ulikqa, kamerga qarab misildab ketayotgan edim. Kallamda so'roqda so'ralgan savollar va og'zimdan chiqqan javoblar, qaysini to'g'ri, qaysini xato degandiman. So'roqchilar shularni so'rashda nimani maqsad qilgandi degan o'ylar bor edi. Putumdagi kishan sharaq qilib ovoz chiqardi. Kishan taqalgan vaqt xili uzrab qolg'achqa, kishanlik minishqa ko'ngan edim. O'shiqlarning g'ajilinib og'rishlarimi ancha bilinmas bo'lib ketgan edi. Tuyuqsiz biriga so'qilib ketdim. To'g'risi u telefoniga qarab minib, mashina patqudek kang koridorda meni so'qivatdi. Xiyol surib mangan bo'lg'achqa, kishanlik oyoqlarim bilan qo'lisholmay daldugunib ketdim. O'zimni o'ngshab, qoida bo'yicha darhol kechirim so'radim. Har so'roqdan yonganda atrofimga to'ymay qarab, asta qadam olatdim. Kamerga bir daqiqa bo'lsimi keyinroq kirsam, sirtning havosini bir pas bo'lsimi uzoqroq turib olsam, derazlardan ko'rinadigan osmonni, daraxtlarni, gullarni uzunroq ko'rib olsam deydim. To'la so'roq qilingan bo'lg'achqa, so'roqchilarmi mening misildab mingishlarimga ko'nib ketgan edi. Bo'libmi, Nurmamat so'roqxonadan chiqib olsalar, menga do'stona muomala qiladi. Koridorda meni so'qivatgini, bo'yniga advokatlik kinishkisi esib olgan egiz bo'yliq bir Uyg'ur er edi. Yenimda mangan Nurmamatmu qo'lidagi telefonga qarag'ach meni so'qivatgan advokatga chaqchaq qilib ulgurdi. Bu qalbimdagi tashvishni azaytib, kayfiyatimni sal normallashtirdi. Shundoq bo'lsa-mu, yana bir yenimda telefon o'ynab mingayotgan Gundupayga qaradim. Ta'limga meni yolab ilib mangan u Gundupaymu boshqa gap qilmadi. Odatda bizga o'rgatilgan qoida bo'yicha koridorda saqchi, so'roqchi, kadir degandek har qanday kishiga uchraganda darhol yonga o'tib yo'l beramiz va "Kadir, yaxshimisiz?" deb salom qilamiz. Ammo qoidada bir mahbusning advokatga so'qilib ketganda nima deyishi kerakligi o'rgatilmagan edi. Balkim bundaq so'qilib ketish ehtimolligi tasavvur qilingan bo'lsa kerak. Shunga kechirim so'rab bo'libmi, ishlatgan so'zim to'g'rimi, xato bo'lsa keynimda kelayotgan Gundupay tillab ketarmi degan tashvish ilikida turibla qolgan edim. Yenimda Gundupay bo'lg'achqa yana biror chatoq chiqmasin deb Uyg'ur advokatdan yana bir qatim Xitoycha kechirim so'radim. U mening jiddiylashib ketganimning aksicha to'limu yiqimli holda "Kechirimni siz emas, telefonga qarab mengib so'qqandan keyin men so'rasam bo'ladi. Ansirmang, biz sizning yiningizda, sizni yiqitmaymiz" degan edi. Optapdak kulimsirab, meni qamalgandan buyon tunji qitim siz degan, sizni yiqitmaymiz degan shu egiz oq pishmoq kishining chiroyi texicha yodimda. Shu bir jumla so'z kamerda o'zimni qandoq yaralantirish, qandoq qilib bu qora kunlardan biroqla qutulish haqida surgan mudish xiyollardan tartib chiqarib,
ishonchga ega qilgan, ko'z oldimni nurlantirgan edi.